12 kishilik stol ustunlarimiz 6,5 million so'm. Xon taxtasi размер 3,20 ga 1,20, yotkazib qo'yib, bemalol xon taxta vazifasida ishlatsa bo'laveradigan komplektimiz. Stullarimiz yong'oq yog'ochdan yasalgan, kaparak fasonda, orqa ko'rinishlari ham plankali ishlangan. Bu komplektimiz 6,5 millionga arziydimi, arzimaydimi, fikringlar bildirib o'tib ketasizlar. Bu komplektimiz ham xon taxtasi 3,20 ga 1,20, tumba fasonda. Stullarimiz kovra fasonda ishlangan, oldi oyoqlari 3D fasonda ishlangan. Bu komplektimiz narxi 8,5 million so'm 3Dligi uchun. Bu komplektimiz ham 8,5 millionga arziydimi, arzimaydimi, o'zinglar fikringlar bildirib o'tasizlar. Keyin komplektimiz 16 kishiligi 5 million so'm. Xohlasangiz, oq rangda qilib beramiz, xohlasangiz, shampan цвет da qilib beramiz. Xon taxtasini размер i 3,60 ga 1,20. Bu komplektimiz 6 metrli uylarga mo'ljallangan. Profilimizga tashrif buyurlar. Profilimizda 3,5 million so'mdan 15 million so'mgacha bo'lgan stol ustullar, 12 kishilikdan 42 kishilikgacha bo'lgan stollarni video обзор lar bilan joylaganmiz. Batafsil ma'lumotlarimiz profilda. Video ostida Telegram raqamlarimizni qoldiramiz. Telegram raqamlarda Telegram kanallarimiz ham bor. Bemalol Telegram kanallardan yozib, uylar размер ini, manzilinglarni aytib o'tsanglar, доставка xizmatlari haqida, uylarga necha kishilik stol ustul tushishlari to'g'risida batafsil ma'lumotlar berib o'tamiz. Kanalga obuna bo'lib, layk bosib qo'yishga esdan chiqmasin. E'tiborlar uchun kattakon rahmat.